shohyurlardan osmoni falakka parvoz. Uzoqqa yuk tashuvchi haydovchilar o'z mashinalariga soldiradigan ushbu naqshinkor bezaklar yillarki Pokiston ko'chalariga rang-baranglik bag'ishlaydi. Ayni bezaklar endi yirik madaniy eksportga ham aylangan. Hozir uchuvchilik bilim yurtlaridan biri 2 kishilik Cessna uchog'ini xuddi ana shunday yorqin ranglarga bo'yamoqda. Loyihaga rassom Haydar Ali boshchilik qilmoqda. Unga bu hunarni otasi o'rgatgan. Bolaligidan beri avtoulovlarga naqsh soladi. Bu zabardast experience ray or bu ajoyib tajriba. Mening shogirdlarim ham o'rganish imkoniyatiga ega bo'lishdi. Biz uchun yangi narsa. Shogirdlarim undan zavq olishmoqda. Yuk mashinasi bilan samolyot o'rtasida katta farq yo'q. Men har doim samolyotga rang solishni orzu qilgandim. Alloh niyatimga yetkazdi. Uchuvchilik maktabi rahbariga ko'ra, bu Pokistonning xalqaro sahnadagi qiyofasini yaxshilashga ham xizmat qiladi. Biz har doim mamlakatning ijobiyroq qiyofasini yaratishni hamda Pokiston madaniyati va kasb hunarlarini targ'ib qilishni istaganmiz. Qachonki xalqaro matbuotda Pokiston nomi tilga olinsa, u yoki bu tarafdan salbiy ma'noda gapiriladi. Nihoyada u bilim yurtiga tegishli 8 ta samolyotning barchasini shunday bezatishga umid qiladi. Ammo Haydar Alining orzulari katta. U kelajakda ulkan Airbus yoki Boeing uchoqlariga ham gul solmoqchi. Ushbu san'at turi uchun endi osmonlarda ham chegara yo'q.